Assalomu alaykum, gruppadoshlar, mana jo'jalar. Polvonlar, tomosha qilyapmiz ishdan keyin sekin kelib olib. Mana. Aka, bu galavosizmi? Mana. Aprel jo'jalar mana. Bunisi nega kun bermayapti ekan? Lekin yomoni mashinasida ekan. Hikoya. Qani Ahmadullo aka ushlab turingchi bu videoni. Endi ko'tarib ko'raychi. Kecha polvon. Yaxshi. Yaxshi aka. Mana olaylikchi, mana olaylik. Asilbek. Kecha polvon. Molni besi og'irroq ekan aka. Og'ir ekan. Sen polvon. Ay, jun. Zo'r. Yaxshi aka. Yurma. Xo'roz o'p bo'pti-da aka, aka. Ya, bir yangi yilga zo'r o'p bo'lar.